Assalomu alaykum. Talablarga binoan yolg'iz yorug' qiladigan qo'shig'imiz talab qilishdi. Bu qo'shig'imiz Otabekxonimizning ustoz san'atkorimiz qo'shiqlari bo'lib, qo'limizdan keyin ijro qilamiz. Va Buxoro Aliyo Buxonimiz talablariga binoan hamda Qirg'izistonlik Ushlo Buxonimiz talablariga binoan hammalarni umringlar uzoq bo'lsin, ishlaringlar baland bo'lsin. Yolg'iz yorug' xudo bo'ladi, musofir yurgan azizlarimizni Alloh subhanahu va taolo asrasin. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'shilamiz o'sha marhamat. Bir boshimga bir olam kelganida g'am alam voy chog'im dedi onam imondan bo'lma ojdo yolg'izning yori xudo bir boshimga bir olam kelganida g'am alam Ay çağım dedi onam, imandan bulma acıda o, yalnız dinarı kuda o. Kara okullar ham mutam, omad sinni yüz tutar, bahar kilse kış kitar, barvaq bulmayın ada, yalnız dinarı kuda o. Bahor kelsa qish ketar barvaq bo'lmagin ado yolg'iz dunyoda E'tiborli uchun katta rahmat deymiz. Kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz.